oltita avlodim bor, uch qizim bor, uchta o'g'lim bor. O'zim sarparastlik qilaman. Afg'onistonda beva uchun eng ko'p ishlatiladigan so'z bu besarparast. Shunday besarparastlardan biri Mavluda. U boquvchisi Eronda o'lganidan so'ng butun oila mashaqqatlarini o'z zimmasiga oldi. U mahallasidagi gilam to'qish korxonasida ishlab ro'zg'or tebratyapti. Mana shunda qilib boqa ishlaymiz, mana shuna bir qolim molinda bir joyda. Bironta bir vazifasi bo'lsa ishlayman, bular bir mushkulot mana o'tadi. Mavluda 6 ta bolasi bilan Javizjon viloyatining Shibirg'on shahridagi 6 xo'ja qariyasida mana shu uyda yashaydi. Yashash sharoiti o'ta og'irligi yetmaganday, nogiron farzandi bor. Eri ham unga qarzlarini tashlab ketgan. Alloh xudo rahmati, otasi qarz obakanlar. Mana shu kunda keladi yo kunda zang uradi, yeringni qarzini topib ber. Men uni qarzga topib berayman, men yoshi bachalari topolmayman. Beva bo'lish oilalar va mahalla uchun ortiqcha yukdek bo'lib qoladi. Mahalliy aholi qozonini zo'rg'a qaynatayotgan bir payt bevalar va bolalariga deyarli yordam bera olmaydilar. Bir oqshom yesak, to'r oqshom yeyolmaymiz. Uni ham mana bir hamsiya qaralar, mana shu qizga ketirib bersalar, yig'lab sotib qilib o'tsa. Uni ham bir xudo joyi bo'lsa, hamsiyalar bizdan battar. Ma'dumga shu bilan qayerga bo'ling. Shibirg'onning Saxiyobod qariyasida yashayotgan Shohsanam qariyb 50 yoshda. 25 yil oldin uning eri Anxoyda qurilishda ish joyida fojiali halok bo'lgan. Avvalan bir qariga tushgan edim, 7 ta onasi bo'ldim, u ham bir ishlagan ketdi, bir manzildan yiqilma Anxoyda. Avvalini ketirdilar. O'g'il nabirasi Shohsanamga sarparastlik qilgan, ammo 4 yil oldin u ham vafot etgan. Ya bizlarning ishimizdan qaragan yo'q, bir shahid bo'ldi. Yoshlarga bir ta bizot qildim, ya qo'ymay qilmadilar, yozot qilmadilar. Xo'sh, o'lmasa edi, bir necha vaqt o'lmasa, xudo ajalga sabr bersa edi, bizlar ustimizga sarpata bo'lsa edi. Bizlar shunda xorizor bo'lmasak edi, mardni minnatni eshitmasak edi. Bizlar shunda maydonga qo'ymasak edi, xo'sh edi. Boshpanasiz qolgan Shohsanam mazasi yo'qligidan azob chekadi. Ustiga to'lay olmagan kira va barq to'lovlari, pulsiz olgan oziq-taom qarzi uning ruhiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatgan. Qazdirim desangiz, ana kelar ketadi ishingizdan. Qanday qilaring, o'zimiz tashvishga bo'lamiz, o'zimiz g'amga bo'lamiz. O'zimiz shubirda o'zimiz yeymiz, shuna mana jigarxon bo'lamiz, yig'lab chiqtirib o'ltiramiz. Mavludaning qo'shnisi 35 yoshar Farzona 9 yil oldin erining hayotini saqlab qolish uchun yerini sotib, Pokiston shifoxonalariga oborib davolatganini aytadi. Uning urinishlariga qaramay, eri hayotdan ko'z yumgan. Ota-onasi erga berganida norasida bo'lgan paytlarini eslab, u bir amallab 4 ta farzandi va 4 ta yetim qolgan ukalariga sarparastlik qilayotganini aytadi. 15 yoshimga edi, ketirib 45 yasharga berdi ota bilan. Mana o'zim bo'ldi, turdi ketdi, 4 ta bachani men oldimga qo'ydi. Ana bir tani kirini yuvaman, uyini supuraman, xamirini qilaman. Ana bir oz ekan bersani ketaverishlar, mana yeb ichib ana o'ltirib biz qanday qilamiz. Talibon ayollarning ishlashi va mahramsiz harakatlanishiga qo'ygan taqiq Afg'onistonda ayollarning daromad qilish imkoniyatlarini keskin cheklab qo'ygan. Ammo cheklovlarga qaramay, Farzona Mavluda kabi ishlash imkoniyatini topgani uchun taqdirga minnatdor. Qolimda o'qiyman, ishqani yuraman. Oqshom ham kelaman ana. Bo'lsa mincha qazonni qilaman, bachalarni olib qo'yaman. Yeydi. Bo'lmasa yo'g'ini boshimda qo'yib ko'rsam-da, yana yotamiz. Qani taliqlarning zindagi ishi degan. Aksar hollarda bevalar ro'zg'or tebratish uchun farzandlarini ishlatishga majbur. Ko'pchilik hollarda otasiz qolgan bolalar yo'qchilik sabab maktabga bora olmaydilar. Katta o'g'lim mana shu yil 14ga kirdi. Ana o'layman, mardim mollarni boqadi. Ana ishi bo'lsa qiladi. Besarpanada yana yalagash bo'lib ana yiribdi. Mol boqib, bug'doy o'rib. Shohsanam va Mavluda davlat tomonidan hech qanday yordam olishmagan bir payt Farzona Taliban kuchga kelgandan keyin 6 martagina yordam puli olganini eslaydi. Hukumat tarafdan bitta 3200'dan 6 dapa berdi. Başka icadenim kumak şumalgeçe bergen. Ko'pchilik beva ayollar o'z farzandlariga ta'lim berishni orzu qiladilar. Qashshoqlik bu orzuni amalga oshirishga to'sqinlik qiladi.
besavod bo'lgan farzona farzandlarining kelajagi yaxshi bo'lishi uchun yordamga muhtoj. Davlatdan xohlaymiz, ana bir narsa ko'mak qilsin, bizlar ham yurtdoshlarimizni maktabga qo'yaylin, mardim yetimchilikka qo'ymaylin, yurtda o'yinda shular bir narsa bo'lsin. Bo'lmasin ki, bizlarni yaqqanimizdan olsak, sen bizlarni maktab qo'ymading, millo qo'ymading. O'zlaringiz mana shunday bo'lib o'tdinglar, mana bizlarni ham shunday qildinglar, bizlarni yaqqanimizda olmasin, ko'mak qilsin.